السلام عليكم همگی، همگی خیرلی تونگ انا بدل ایر ده تونگ یمز دکتوری که تو همز لیلا خانم بلن اونا قمع خوزم اونا قمع گیم اونا قمع بابا ایچ خواهد قسمون بود از گیم نمازه سیویو بوز دموز خلاق ما رو عبد دوات دو شنشه دکتور یاب که تو همز تشیر درگنه دکتور یم کلی کورندیک سس کن آب خویم از من دو بودم یه غلام یاب سان کنده. خب آب خویم از من دیگه خب آب خویم از خب. خب پیزنس. اشکال کی چهسی یه غلام داده شو. خب. هم بابای قلیم دختر گه. اسکت قلیم یوما. اسکیت هم خوب تری ازینا خور خوب تر دوست کیت قلدم خب دکتر یه برادر کیم خب بای بچه دی لیلا خانم Good job. Oh, good job. What? Good job. I showed that you also. برای توشی واسه که مزن شترف بلده که خامه پرمز بر بیامی مزده که پاکه شترف طوری مزده قزم اقلی قزم دیمان قزم آخو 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 لیلا دانما بار وا میکی ماوس رستورانت مامی آنکو آه مامی که نات تجکن خب آن استیش موکو مزده که آن فقط لیلا بشن اوپن قلش گره کن خب شو بلم شکلب برم ملو یسه بیردم چلی پلچه صبر چی دمده من بنا سمم یقی بولش کردیم مشاقی یاکش دوترده مایده سمم من خوشم گرد یکش لباس دادادان قنی واو زور که قزم همه یو یو لیم یادیب دزدو اونچاق یسه دیگ قه این مالی دبنا؟ آنو. آره وایچه. ستوری تایم هم صبح. من ستوری تایم. One soup one time. نه یوری. One soup one time. هم؟ وای. من شغل آکسیام کیلده. آشلان صورت دلی آکی خان. یکی آش لعنتاب چکار لر؟ مثلا آش مثلا شوره گیانم تو خشوره لیل سوره گیانم چون اغلب ولارم آش سورشته این آش پامس سیکی من قیایب یایب سالده چرا ولی قیب سالده سعوت کنم میخر بیاب سالده ولام خب بسم الله دب بسم الله و مورد رحمت آش نقلب سالده دهای من شغل وقت دارم استان یورگولی نخواست وقت لانم از لیل خانم کلمی چکو گلر نکم چکو شغل وقت لانم استان یورگولی وقت وقت کیلا لیل خانم میگم تو من دیگه تو ات دزگی نه مزه کل اکیم از آن اکیم از آن ساعت لردن یی مس یوغان یوغان تو رایی خب رحمت قزم بولو آده بالا مشت اوینه شد بر پس خلا خلا کسم اوینه شد ایش خلا کوفی میخم اون قلب ندولا ناب کلده خواب خواب شخم نمادر آل شاد دامن چون مادم اونلایم نسله اوت بالا اشکال کنسر داش
Ya yana nima oldik? Kashilyok oldik. Shunaqa. Ko'z ochilib yoplar ekan. Qani, qani? Qani? Ay. Qani, voy, eyes qani close. Voy, close eyes qildi. Qozi yana. G'ilaymi bu, qani? Vedava. Hozir buni bir ko'z ochiladi faqat unaqa. Bir ko'z ochilib, bir ko'z yopiladi. Shuni tushunmadim nima ekan. Bu ishqa mod ekan hozir shunaqa. Mayli. Ishqa nima moda bilmayman-u, ishqa moda. Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli tong. Mana bizning xayrli tongimiz. Ertalabdan Elixon bog'chaga bormanda, bugun mazalari yo'q azgina. Kelamiz, nevaramizni aylantirgani. Chiqdik toza havoda, vitamin D bergani, vitamin E bergani, I bergani, X bergani. Ishqim Elixonim. Azza qilib aylanayotgan soskalarni emib. Ma, ulaylar. Ey, tutuchini olib qo'ymang, tutuchini olib qo'y, bebiga ber endi. Ha, shem-shem bo'ladi, bo'l. Bir pas ona so'radi, bir pas bolasi so'radi-da. Bo'l, ketdik. Katta qiz bo'lib qoldi, ayya bo'ladi, yuring. Alayla, xo'p, mayli. Xo'p, Leyla emo qolsam. Xo'p. Emgis kelayotgan ekan. Ertalabdan hamyon sipirishyapti. Mana shunaqa sipirib yurishadi. Sekin plashetkaga borib o'ynaymiz bir pas, keyin cho'milib, ovqatlanib yotamiz, a? Mana ishga bormanim bugun. Yaxshi bo'lgan odamga ishlamayman, erimga ishlayman. Hatto damni haydab borgan bo'lardim. Bir kun bolam kasal, bir kun unisi kasal, bunisi kasal qilib. Shunga ham boshqa ishga kirishga juda ham qiynalibman-da. Bolalarim bilan. Endi faqat yarim stavkada ishlay olaman men. Bir pas mashina qilib o'ynab olamiz. Nevaramga qarab turaman men. U yerda bo'lsa oyisi bir pas o'ynaydi. Mash futbolkani kiygisi kelib turibdi bugun rosa. Ha, deb qo'yas. Endi va slide qil. Zo'rmi? Uncha issiq. Bo'ldimi? Ha, xo'p, ko'proq aka. Na. Endi bu oshlarni Leyla yozgandi. Zo'r. Okay. Sekin. Pala qilindi. Hop, sekin yurib boradi endi. Davay. Yo'q, qo'rqma qizim. Sekin qo'lingni ber. Leyla qo'lingni ber. Didi. Yo, Didi. Upala qilindi. I did it. We did it. Yeah.
ساعت 8 ertalab. Men sekin kun isishni boshlayapti. Birpas o'ynab narsa olib, keyin uyga ketamiz. O'qat qilishim kerak hali abetga. Ha. To'q sho'rva ichaman deyapti Leyla. O'shanga to'q sho'rva. Ha? Ha qizim. Hop, calm down. Sekin tush qopma, sekin. Okay? Yo, sket qilmagin. Shu bilan ketdik, amak kelyaptilar supurgani. Butlan supuralla xos. Yo, yur qizim. Shuni xalaqit bermaylik. Uyga kirib, cho'milib, oppoq qiz bo'lib, birpas nashtani ko'rib. Xo'p, xo'p. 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 Hamma yo bardak, endi mana. Olaylarni uxlatib, keyin hamma yoni yig'ishtirib olaman. Hamma yoni yoyib tashlayman har doimgidek. Ish qilib, kreskalarini hammasini artishim kerak, yuvishim kerak. Ish ko'p bugun uydaligim shu. Ish bilan o'tadi, bola bilan o'tadi. Amazonza qilib ovqatlanamiz endi. Birpas yotarkan, ishlarimni qilib olarkanman degan niyatda edim. Men yarim soat uxlay qoldim. Xafa bo'lurar ekanda. Ozgina videoga olay qizim. Ha? Ha, videoga olmasa ekanman Leylani hozir. Xo'p, ovqatlaning bo'lmasa. Xo'p, olmayman. Xo'p, yeyish kerak. Ovqat paytida olish kerak emas bu. Xo'p, xo'p, bun qilas qizim hozir. Shu bilan bola bilan ovqatlangani keldik. Ovqat deganingizni olavlar ekansiz deydi. Yozadiganlar ham bor. Ovqatlarni olib ko'rsatmasam nimani ko'rsataman sizlarga? Erim bilan quchoqlashib o'tirganimni ko'rsatmayman, to'g'rimi? Video blog shundan iboratda, nima edi? Boshqa davlatlarning ovqatlarini bo'lishi bilan, mentalitetlarini bo'lishi bilan. Ha. Shunaqa ovqatlarni bo'lishmasam nimani bo'lishaman? Nima qiziq bo'ladi? Faqat aylanishdan iborat emas, inson ovqat yeydi. Uch mahal ovqat yeysizmi? Uch mahal ovqatimni ko'rsatmayman. Bir mahal ovqatimni ko'rsataman hali ham. Undoq qilmayin, bundoq qilmayin deb. Shu yerdan ham ayb topib o'tirasizlar, ya, to'g'ri. Qizim, shunaqami? Nagot mazza qilib, mazza qilib ko'rib, u narsalarni o'rganib, shu yerda bor ekan yaxshi niyat qilib shu joyga borsam shunaqa narsalar yeb ko'raman degan narsa bo'ladi odamda. Demo stop bo'lam. Please. Evet. Qaysiniki? To'g'li. Qaysiniki go'shtli, mana go'shtniki. Bunaqasi ham qildi. Mami. Xo'p, qizim. Yamiyman. Shuni qatti dedim. Buna qilmang, ho'kizdek bo'ldi, sindirib qo'yasan hozir. Temur. Qo'y bushing. Qo'y bushing uramamasan, davay. Turingdan. Nima bo'ladi senga, o'g'lim? Vau. Bye-bye, qizim, yaxshi borib kel, xo'p? Working or not? Reading. Yeah, bye-bye, guys. Okay, press the green. Working or not? Bu yerda yana bu yog'i mana. I can sing. We're not coming to play, eh? Happy birthday. Wow! Wait, Lila, ready? Давай. Ah!
Hayotimiz davom etadi. Yaqinda o'bolga qilib chiqqan uyim bir ahvol har doimgidek. O'sha Dirazbek kim o'gal? Yotib o'galar. Endi ham yoni yoyib, itlarni o'ynaymiz bir pas, keyin shu bilan yotqizaman. Cho'miltirib chiqdim, sochlarimni quritdim. Voy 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 voy. So sweet ekan de bu. Yo'q, ha, upala. Upala qila olmaydi bu. Yo'q, u ham upala qila olmaydi. Yo'q, faqat xors qiladi ku. Yo'q, xors qiladi yu faqat anna upala. Pony qiladi faqat, pony. Yo'q, yo'q, yiqilib tushasan sindirasan qizim. Soat 12:00 ish qilib emini yotishdan oldin shular tuxum yeglari ketdi. Sarig'i ko'p bo'lsin. Mamima. Xo'p, rahmat. Mamima. Xo'p, men chumchuqmanda shunaqa. Hozirgina yeyman, ha. Xo'p, yeb qoling yotamiz qizim. Xo'p, ertaga skulga boramiz, xo'p? Hozir zo'rsa. Davay. Osh bo'lsin. Assalomu alaykum yana bir bor hammaga, hammalarga xayrli kech mana bizani. Va alaykum assalom qizim. Yo'q, so'ming turing qizim, ezilib ketadi-yu. Endi Leyla xonim bog'chadan keldilar. Anchadan bog'chaga chiqmadi, chunki manzamiz bo'lmadi. Shukr, juda ham ko'p kasal bo'lmamiz. Chunki juda ham ko'p virus bor hozir. Mumkin yaxshilab ko'tarishimiz kerak. Xo'p, bugun bitta eng dangasa ovqat shilpildoq padamashnim. Mani stylim. Shahnoza stilidagi eng dangasalar ovqati. Hozir umuman ko'chaga chiqishga vaqtimiz yo'q, chunki imtihonlarga tayyorgarlik qilyapmiz. Imtihonlar bilan yuribmiz. Shunaqa Toshkentdan tushunkalar olib kelganman. Xudo xolasa endi shu tushunkani pishiramiz. Mana qovoqli xamir olaman, tayyor shilpildoq o'xshagan. Detski bu faqat. Ishqilib bo'laga munjalab qilaman. Oddiygina ishqilib. Mana Leylani o'zi ham mana ancha charchatadi. Maydalamagan qizim, maydalab ketmagan unaqa. Bola bilan oson emas uyda ovqat qilib, video olib. Xamirlarni solib qo'ydik. Qizim, berib qo'ying, men o'zim solayman. Bu qoladi. Solaman. Oddiy mini, mana xamirlar bo'ladi. Tushunkani soldim. Eritib olmay endi ozgina mana. Hozir ustiga piyoz solaman. Mamma xavadi. Chunki piyoz qo'rib solish yomon ko'raman. Triroq qilish yaxshi ko'raman. Yerga qilib. Ami. Xo'p, sen olaman xo'p mana. Buni ham olayotgan ekanman. Va. Leyla ovqat qilayotgan ekan deyapti. Ey, ana qilmaman yo'q, xo'p, ushlamayman yo'q, xo'p, issiq. Ovom, ovomasan, davay, davay. Sekin aylantir, sekin aylantir. Davay, davay. Mana Leyla ovqat qilayotgan ekan de. Juda ham mazali ovqat qiladi. La, zar qishak. Endi bo'lsa Leyla hozir ovqat qilyapti. Hammasini o'zi tayyorladi Leylani. Vau, davay, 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 bo'l. Bo'l, bo'l. Yo'q, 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 qilsan, yo'q, qilsan, yo'q, qilsa oladi. U bilan ovqat qilgan. Sekin qizim, kuyib qolasan, bundan qiladi faqat. Xo'p, mana bir aralashtirib kelardim, faqat senga ozgina. Sartigini pasaytirib qo'ysam. Sekin, sekin qizim, sekin. Endi nima pishiramiz Leyla? Ovqat qilamizmi, fut qilamizmi? Leyla ovqat qilyapti. Vau, zo'r ovqat pishiryapti. Mana qizim. Ey, bu qilasan qizim, bu qilasan. Yana, yana, yana.
والله زين فقط سكين فوق شو ما واه ويالك كنت ويالك كنت وخذت يعني ويالك كنت بوب ترى سكين فوق شو ما يما مثلا بش بولا سام فوق سام سكين أرجع ترى إيش نقول أنا بحب ولا هذا كين نوت تاج كين نوت تاج أنا ك أنا كين يغلب يغلي ده ما بلا أو كين نوت خا قزم بران زور وقت خل هذا ده زور وقت خل سكين أوه سكين سكين قزم تمام إيه ونحق ما عندي قزم خم يوم نبلس إن شاء الله ما نقدر ونحق يا ونحق ونحق ما وأخلي يمان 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 خاصه دوغل نه نه چون که مامانس سن پس رو چی کرد؟ نه نوکات لازم از من سوزواله گی و همون جوری هم مزالی من از توشون کاملا زور چکاره زور وقت خفت دی من قزم برم مزالی وقت قلاد دی شیرین قز بولب دی وای بول مامان قلی گی قلی خوب خاصم خوب سنم سینگ سونگ بارسن خوب همه جایی یخشتر هده من قزه بکمنه چقدر آبوش بود بود یخشتر بود اینده منه وقت لنه یه درس لنه قلب ساعت 9 بود بود پس کجا یه چختیک مروژنی پروژنی یه گنم بلن بود پس ایران در کلام میگه سیان اقل کتر بود دنیا درس لبلن جده هم درس کب بیرد سینگه برده اوکشتر جده هم جده هم قیین Bagi pasar ni. Siapa? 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 باید شی نقلی چکوات داره باید هم بکت یا قویق نیاب قویق نیاب ایه بولد اوکی اوکی یا ممیستن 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 یا اون اقی میده قزم مکدونس بزن کل ده این من خواست مکدونس یک سکیب قبطه بنا یبل کلاره با کنیش کلاره کنیش که اینم بارو خره بوک بوق هن بوق وا بوق باره که هم تیمور یه کن کوتار یه تیمور یه کن کوتار Layla, don't touch your leg. Honey. Your shoe is very caca, you know, don't touch. Nice, nice. Bizani uyumuzda mana nimalar bo'yapti. Bizani uyumuzda erkaklarimiz kravatlarni yechishyapti, chunki anchadan beri kravatlarni o'zgartiramiz degandik, oxiri yetib keldik mana. Yes, kravatda. Yechib, sakotiro. کیتاش نخاله واد تو تیک ده یک چهس بولش نخاله واد تو شد نستان نخوش نخاله واد تو شنگا بیرون مزه بیش بیم آن تو کوزش کج اون یوش کج شن دیوت سه ولادی کی نه یو جنتل پلیس واو کیم که بیت آورد دادیسه لیلا بیگ بیت فا خو؟ Is it for you? Yeah. واو لیلا یک پرنسس کوچک بیت آلامزه.
كوات كروات طلاس.